Hurmatli tinglovchi, yük va tijorat ishlarini boshqarish fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi: paketlarda va konteynerlarda yuklarni tashish. Reja. Birinchi savol: transport paketining tushunchasi. Ikkinchi savol: paketlash vositalarini tasnifi va konstruksiyasi. Uchinchi savol: yuklarni paketlash usullari. 4-chi savol: paketlab yuk tashishning iqtisodiy samaradorligi. 5-chi savol: transport paketlari bilan yuk va tijorat operatsiyalarini bajarish texnologiyasi. Va 6-chi savol: transport paketlarini vagonlarga joylashtirish va mahkamlash. Transport paketi tushunchasi to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, idishli, o'rovli va donali yuklar juda ko'p nomdagi sanoat mahsulotlarini va xalq xo'jaligi iste'mol tovarlarini o'z ichiga oladi. Bu yuklar birmuncha idish va urovli shakllari hamda alohida joylarning hajmi massa tavsifnomalari bilan ajralib turadilar. Idish, urovli va donali yuklarga alohida joydagi yuk massasi 500 kg'dan kam bo'lgan yuklar mansub bo'ladilar. Idish o'rovli yuklar asosan yopiq vagonlarda, donali yuklar esa yopiq va ochiq harakatdagi sostavlarda vagonlangan jo'natma va mayda jo'natma tartibida tashiladi. Tashish uchun alohida vagon berilishini talab qiluvchi bitta yuk xatida tashishga taqdim etiladigan yuk partiyasi vagonlangan jo'natma deb hisoblanadi. Ya'ni bu yerda yuklarni jo'natish vaqtida bitta jo'natuvchi butun bir vagonni yuk bilan egallaydi. Tashish uchun alohida vagon berilishini talab qilmaydigan bitta yuk partiyasi esa mayda jo'natma deb hisoblanadi. Mayda jo'natmalar ortilgan vagon terma vagon deb ataladi. Ya'ni bu yerda bitta vagonga 2 yoki 3 yuk jo'natuvchi yuklarini ortadi, ammo lekin bitta shart bilan: ushbu yuklarning yetkazib berish muddati bir xil bo'lishi kerak va ular bir-birini saqlash qoidalaridan uncha farq bo'lmasligi kerak. Terma vagonda bir nechta yuk jo'natuvchining bir nechta tayinlangan stansiyalardagi yuklovchilarga ortgan mayda jo'natmalari tashiladi. Bu esa terma vagonni yo'l safardagi bir nechta stansiyalarda mayda jo'natmalarni saralash ishlarini keltirib chiqaradi. Ortish tushirishchilarning yordamchi operatsiyalarini katta ulushi hali hanuz qo'l kuchida bajarilmoqda. Paketlash vositalariga yuklarni yirik yuk birliklariga shakllash va birlashtirish uchun mo'ljallangan texnik vositalar mansub bo'ladilar. Paketlash vositalari yassi, sinchli va yashigli tagliklardan, kasetalardan, sirtmoqlardan va boshqalardan iborat. Umuman olganda, yuklarni paketlashdan asosiy maqsad bu mayda partiyadagi yuklarni bir butun katta yuk shakliga keltirish va shu bilan birgalikda ortish tushirish jarayonini jadallashtirish, ya'ni tezlashtirish. Shu bilan birga paketlar bir nechta turlarga bo'linadi. Ya'ni muomala ko'lami bo'yicha paketlash vositalari bir marotabalik, ko'p aylanadigan va konstruksiyasiga muvofiq esa qismlarga ajraladigan, qismlarga ajralmaydigan va taxlanadigan. Ya'ni mexanik yuklamga bardoshligi va deformatsiyalanish xususiyati bo'yicha esa qattiq, yarim qattiq va yumshoq paketlash vositalariga bo'linadilar. Tagliklar. Ma'lumki, idishli, donali yuklar asosan yassi tagliklarda tagliklar bilan birga tashiladi. Ushbu yassi tagliklarni asosiy tarixdagi ko'rinishini ushbu taqdimotda ko'rishimiz mumkin. Bular asosan yog'ochdan yasalgan 2 tagliklar hisoblanadi. Ushbu tagliklarni ortish tushirish jarayonida asosan vilkali yuklagich bilan bajariladi.
Yük ko'tarishi 1 tonna va o'lchamlari 1200 ga 1600 mm yoki 1200 ga 1800 mm. Bu turdagi tagliklar esa 2 tonnagacha, demak, yuklarni ko'tarishi mumkin. Sinchli tagliklar, yashikli tagliklar. Ushbu yashikli tagliklarga asosan mayda sochma tashiladigan yuklar, ya'ni biror bir detallar yoki yig'ma uchun turli xil mayda yuklar tashilishi mumkin. Paketlash usullari. Yassi tagliklarga taxlab qo'yilgan yuklarni mahkamlash uchun po'latdan, matodan, plastmassadan yasalgan tasmalardan, yumshoq po'lat simlardan, to'rlardan, kirishadigan polimer plyonkalardan va paketlarni barqarorligini hamda yuklarni asrashni ta'minlovchi boshqa materiallardan va moslamalardan foydalaniladi. Ushbu taqdimotda biz yassi taglikka yuklarni joylashtirish va mahkamlash usullarini chizmasini ko'rishimiz mumkin. Demak, A, B, V va G, demak, to'g'ri shakldagi, to'g'ri shakldagi yuklar bo'lsa, D, E, J dagi, demak, ko'rib turganingizdek, silindr simon yuklar ko'rsatilgan. Paketlab yuk tashish usuliga o'tish qo'l mehnatini kamaytirish ta'minlaydi va shu bilan birga ortish, chirish va qayta yuklash operatsiyalar jarayonlarini jadallashtiradi. Hozirda idish o'rovli va donali yuklar xalqaro qatnovlarda asosan transport paketlarida tashilmoqda. Demak, avtomatik qoliplovchi liniya chizmasi ko'rsatilgan, ya'ni bu yerda biz o'sha mayda partiyadagi yuklarni bitta yaxlit yukka aylantirish ko'rishimiz mumkin. Transport paketlaridagi yuklar umumiy va noumumiy foydalanish joylarida tashkil qabul qilinadi. Umumiy va noumumiy foydalanish joylar to'g'risida biz avvalgi ma'ruzalarda gapirganmiz. Demak, bundan tashqari yük hujjatlarida paketlash turlari va nechta joyligini albatta ko'rsatishimiz shart. Paketlarni platforma va yarim ochiq vagonlarda tashishlarda texnik shartnomalarga muvofiq paketlarni to'g'ri shakllanganligi hamda ochiq harakatdagi sostavga joylashtirilganligi va mahkamlanganligi tekshiriladi. Transport paketlaridagi yuklarni topshirish, agar ular tijoriy munosabatda 5 kaz bo'lsalar, yuklar miqdori tekshirilmasdan paketlar sonini sanash bo'yicha amalga oshiriladi. Demak, bunda biz paketdagi shikastlangan joylarni ko'rishimiz mumkin. Paketlash vositalaridan foydalanish tartibi va qaytarish muddatlari yuk jo'natuvchilar va yuk oluvchilar o'rtasida tartibga solinadi. Albatta, paketlarni qaytarish bu agar paketimiz bir necha marta foydalanadigan paketlar turiga kiradigan bo'lsa. Transport paketlarini vagonlarga va konteynerlarga joylashtirish va mahkamlash texnik shartlariga va tegishli yuklarning tashish qoidalariga muvofiq amalga oshiriladi. Paketlarning transport vositalariga joylashtirish va mahkamlash, harakat xavfsizligini ta'minlash hamda ularni yuk ko'tarish va sig'imidan to'liq foydalanish talablaridan kelib chiqqan holda belgilanadi. Demak, ushbu taqdimotda biz to'roqli yopiq vagonlarga yashikli tagliklarni joylashtirish chizmasini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, hozirda bir qator ilmiy ishlar ushbu turli xil yashikdagi, turli xil paddondagi shakldagi tagliklarni vagonlarga samarali taxlash chizmalari variantlari ko'rib chiqilmoqda. Hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza bo'yicha asosiy ma'lumotlar shulardan iborat edi. Qo'shimcha ma'lumotlarni siz adabiyotlardan olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.